Ramazon hayiti bu bizning eng ulug' bayramlarimizdan biri. Hayit kuni eng go'zal kiyimlarimizni kiyishligimiz, xushbo'yliklarimizni sepishligimiz va uydan chiqishdan oldin xurmo va yoki boshqa biror narsa tanovul qilishligimiz, masjidga borar ekanmiz, bir yo'ldan borib qaytishligimizda boshqa bir yo'ldan kelishligimiz, hayit namozini ado etib namozdan so'ngragi xutbaga quloq solishligimiz bular hayitning sunnat amallaridandir.